92'ni 80'ni narxiga tushirsa mayli. Alvido arzon benzin. Mirjoyev AI 80'dan butunlay voz kechishni buyurdi. 80 benzinni hozir yo'q bo'lishi. Yana gazga talab yana kuchayaveradi, yana. Qaydasan metan. Gaz zapravkalardagi turna qator navbatlar ko'lami yana kengaymoqda. Har doim biroz ochilar, har doim sovuq tushganda gaz yetishmaydi. Marg'ilondagi fojia. Bir oilaning 6 a'zosi is gazidan halok bo'ldi. Bunda vaziyat juda og'ir. Hech qachon yaxshilanmaydi. Bu turishmaydi deganmiz. Efirda Zimiston UZ xabarlari O'zbekistonda 4 fasl davom etayotgan energetik buhron manzarasini ozodlik bilan birga kuzating. Butun dunyoda ekologik jihatdan zararli deb topilgan, biroq arzonligi uchun O'zbekistonda xalq benzini nomini olgan AI 80'dan Mirziyoyev butunlay voz kechmoqchi. Faqat avval aytilganidek 2 yilda emas, balki 1 yil ichida bu benzin taqiqlanishi mumkin. Prezident Mirziyoyev 29 yanvar kungi yig'ilishda shunday topshiriq berdi. 2025 yil 1 yanvardan AI 80 markali benzindan voz kechish masalasi hal etiladi. Mamlakatda energetik buhron kun sayin bo'y ko'rsatib, xalq noroziligi kuchayotgan bir paytda mulozimlarni yiqqan prezident Mirziyoyev qo'l ostidagilarga muammolar uchun tanbeh berdi. Ko'pchilik tanqid qilindi. Kimdir yerga qaradi, kimdir qizardi. Biroq muhim sohalarning ko'p yillik monopol egalari yana o'z kursisida qoldi. Ochiq aytish kerakki, odamlarimiz eng ko'p norozi bo'lib murojaat qiladigan soha nima desa, bu Ramatovdagi kompleksi. 2023 yilda 380 mingdan ziyod murojaat kelib tushgan. Ramatov Mirziyoyevning muhim topshiriqlariga bosh qosh sanaladi. U 2020 yilda yorilgan Sardoba to'g'oni, Yunusobodda o'pirilgan metro va muammolardan boshi chiqmayotgan Toshkent yer usti metrosi singari muhim obyektlar qurilishiga mas'ul bo'lgan. Ramatov qurgan obyektlardan hozirga qadar birortasining avariya bilan nom chiqarmagani bu prezident Mirziyoyevning Ozodlik 2021 yilda fosh qilgan maxfiy Shovvossoy qarorgohidir. Bu qarorgohda hozirgacha Mirziyoyev iddao qilgani kabi birorta temiryo'lchi dam olgani ma'lum emas. Ramatov tizimida 3 vazirlik va idora, 3 inspeksiya, 5 kompaniya, 11 nafar rahbar, 41 nafar o'rinbosar, 12 mingga yaqin boshqaruv xodimlari ishlaydi. Amirlik ichida davlat yaratgan Ramatov haqidagi Ozodlikning maxsus dasturini YouTube'dan izlang. Ramatovning temir qo'llari deb nomlanadi o'sha dastur. Mirziyoyev AI 80 benzini taqdirini hal qilishni sodiq mulozimi Ramatovga emas, balki boshqa bir sodig'i, bosh vazir Abdulla Aripovga topshirdi. Bosh vazir Abdulla Aripovga 2025 yildan AI 80 markali benzindan voz kechish masalasini uzil-kesil hal qilish bo'yicha topshiriq berildi. Rasmiy raqamlarga ko'ra, O'zbekistonda avtomobillar soni 3,5 milliondan oshgan. Xalqning asosiy qismi kambag'alligi inobatga olinsa, arzon benzinga ehtiyojmandlar soni anchagina. Hozircha hukumat arzon AI 80 benzinining o'rniga haydovchilarga nima taklif qilishi noma'lum. Ozodlik manbalari fikricha, endilikda O'zbekistonda Tatneft va Lukoil zapravkalari soni ko'payadi. Ikkala kompaniya ham Rossiyaning neft ishlab chiqaruvchi yirik shirkatlari hisoblanadi. 92 80 ni narxiga tushirsa mayli. Bo'lmasa o'zi bizda benzin qimmat. Misol uchun Qozog'istonga chiqsiz, Qozog'istonga chiqib turaman. Bizani pulga 5600 so'm, 5700 so'm 92 benzin. Mana shunaqa qilib qo'yishsin. Ajabsiz, bemalol. Biz ham yaxshi benzin yurgimiz keladi. Mashina shaqillab yotibdi. 80 ni qo'ysa shaqillab ketadi. Majburlikdan qo'yamiz. Aslida O'zbekiston AI 80 benzindan voz kechishni bundan 4 yil avval rejalagan edi. Biroq amalda bu benzinni ishlab chiqarish oshirildi va hatto uning eksporti ham yo'lga qo'yildi. 2023 yilda ishlab chiqarilgan jami benzinning 85% dan ziyodi 80 benziniga to'g'ri kelgan. Xususiylashtirish shartlaridan biri Euro 5 standartlaridagi benzin ishlab chiqarish bo'lgan zavod ham 80 benzinni bosib yotibdi. Yuqori darajadagi renta monopol imkoniyatlar 1 gram ham brand tipidagi benzin ishlatilmasa-da neft narxi oshsa ham tushsa ham narxini oshirish mumkin bo'lgan 80 shipterdan, ya'ni tilla tuxumdan ular voz kechishadimi? 80 benzinni hozir yo'q bo'lishi. Yana gazga talab yana kuchayaveradi, yana. Hozir oldingidagi o'chib, hozir 20% 30% odam 80 benzinda yuradi.
Az ulayım gaz boyutu dediğim bu olsa, el uçut bundan ne kopayette var bu yani. 92 benzin hemen kuyam gidiyor 10 bin olsun. 80'li yürgeleyen var oldu. Kimdir kotla geçiden ortada, kimdir uçutludan. Kanakatı sebeplerle yürgeleyen var oldu 80'li. Azen 92'ye kuyamı kullas kopya diyeceğim bolla da yani gaz ge talep yani aşağı diyeceğim bolla da yani hayır büyük bolla diyeceğim bolsa. Uzbek haydovchilari o'z avtomobillarining asosiy qismi sıkılgan gazda yurishga moslashtirilganini aytishadi. Biroq energetik muammolar sabab gaz zapravkalari yopib qo'yilishi yoki cheklov o'rnatilishi bois haydovchilar aynan i80 benzinini ishlatishga majbur bo'lishmoqda. Benzin ishlab chiqaruvchilariga yaxshi bo'libdi-da. i80 ga ozgina doza qo'shib i92 qilib chiqaraveradi. 80 benzindan emas, davlat boshqaruvidan voz kechish kerak. Keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ekologiya ham, narx, navolar ham. Ayni paytda O'zbekiston i80 benzinini ishlab chiqaradigan dunyodagi yagona davlat sanaladi. Benzin narxi MDH davlatlari ichida eng baland narxda qolarkan, O'zbekiston hukumatı sifatsiz bo'lsa-da, arzonligi bois i80 benzindan voz kecha olmayapti. Boshqa davlatlarda i80 benzini qolmagan. Postsovet hududida faqat bizda qoldi. Aholimiz faqat i80 benziniga o'rganib qolgan. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotimizning 80-90% ni i80 benzini tashkil qiladi, chunki iste'molchilar arzon benzin so'raydi. Sifatli benzinni narxi arzon bo'ladigan bo'lsa, ichim gaz quymasa kerak deb o'ylayman. Moshinaga zarar yetgandan ko'ra, mancha 92 qo'ygan yaxshiroq. 90-90 bo'lsa. Mancha yaxshi deb o'ylayman, chunki hozir mana shu servis, soham servis bo'lganini hisobiga o'zim ko'rdim, o'zim motorist bo'lmasam ham kamida bir 10-12 ta Damas mato qilishdi, anaqa dedi, u sherigi bu. 80 benzin qo'yaman ko'proq. Endi iloj yo'q. 80 bo'lmasa metanda ko'proq yuribmiz hozir endi. Qozog'iston 8 yil avval i80 benzinini ishlab chiqarishni to'xtatar ekan. Buni ushbu rasmdagi benzinning o'ta sifatsizligi bilan izohlagan edi. Hozirda ayrim davlatlar, jumladan Rossiyada i80 benzini faqat qishloq xo'jaligi va harbiy texnika uchungina ishlab chiqariladi. O'zbekiston esa bu sifatsiz benzinni Rossiyadan aholi mashinalariga ishlatish uchun import qilmoqda. O'tgan yili O'zbek Neftgaz Rossiyadan yiliga 50 ming tonna i80 benzini xarid qilish uchun shartnoma imzolagan. So'nggi paytda i80 benzini haqida gap ketganda poytaxt havosi ifloslanishi mavzusi ham o'rtaga chiqmoqda. Mutasaddilar Toshkent havosi ifloslanishi sabablaridan biri sifatida aynan sifatsiz benzinni keltirmoqda. Kecha kunduzi bitta misol bizga kuzatdik. Kecha kunduzi juda ham qizarib ketdi. Mana sovuq tushganda, qor tushganda buni ikkita sababi biz o'rgandik. Bu bizani o'sha TETS'larimiz, ya'ni shu bizani isitish tizimlarimizni gazni quvvatiga qo'shimcha mazut yoqilgani, ya'ni yoqilg'i, maxsus yoqilg'i bilan chiqargani, bu keskin havoga tashlagani. Ikkinchisi, bir xil joylarda isitish tizimini ushlab turish uchun ko'mir ishlatilgani va uchinchisi, agar ahamiyat bersak, gaz zapravkalarimizni qisqartirganda, xuddi shu avtotransportlar soni keskin ko'payib, benzinga, ya'ni o'sha biza o'rgangan o'sha 80-inchi benzinga ko'proq kuch berilgani, bular hammasi birdaniga o'zini texnikini shakllantirdi, holatini va bizda bu qizarib ko'rsatib turdi. Shu yaqin bir 10 kunlik ichida. 28-yanvar kechasi boshlanib 2 kun davom etgan yomg'ir Toshkentni yana havosi toza shaharlar ro'yxatiga qaytargan edi. Biroq poytaxtliklarning quvonchi uzoqqa cho'zilmadi. Yomg'ir tugashi bilan Toshkent havosi yana yomonlashgani ma'lum bo'ldi. 2013-yilda bir necha bor havo ifloslanishi ro'yxatida Toshkent top 5-talikda bo'ldi. O'zgidrometning qayd qilishicha 3-yanvar kuni Toshkent havosida zaharlanish darajasi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalaridan 18-10.7 barobarga oshgani aniqlangan. Mana sanoat korxonalari yoki avtomobillardan chiqayotgan o'sha zararli gazlar yoki qurilishdagi bir qator normalarga rioya qilmasligida oqibatidagi zararlar bunaqa surunkali kasb etmagan edi. Oxirgi vaqtlarda surunkali ravishda Toshkent havosini changlanishi afsuski mana yuqorida sanaganim omillar bilan bog'liq. Ilgarilari ko'proq
o'sha shamol bo'lganida ko'proq cho'l hududlaridan haqiqatda chang havo sifatida, ya'ni yerdan ko'tarilgan o'sha changlar sifatida kirib kelar edi. Endi hozir uning sal farqi bor. Havo ifloslanishi muammosi nafaqat poytaxtni, balki butun mamlakatni qamrab olgan. Deyarli har kuni O'zbekiston bo'ylab chang bo'ronlari kuzatilmoqda. Hukumat rejasiga ko'ra, havo ifloslanishiga barham berish uchun nafaqat AE80 benzini taqiqlanadi, balki kompleks choralar ko'riladi. Masalan, aholi elektromobillarga o'tkaziladi. Mirziyoyev kuni kecha o'tkazgan yig'ilishda bunga keng to'xtalar ekan, hatto elektromobil sotib olganlarni rag'batlantirishga va'da berib yubordi. Rag'batlantirish soliqlardan imtiyozlar, turli chegirmalar ko'rinishida bo'lishi aytildi. Hozircha bu tizim qanday ishlashi aniq emas. Boshqa tomonda, elektr o'tishi muntazam tus olgan mamlakatda elektromobillarga qanday xizmat ko'rsatilishi masalasi ochiq qolmoqda. Hukumat elektr bilan bog'liq muammolarni hal qilish uchun jiddiy choralar ko'rayotgani kuzatilmayapti. Hozircha choralar balandparvoz va'dalardan nariga o'tmayapti. Men ishontirib aytamanki, biz keyingi yildan 100% o'zimizni ichki ehtiyojimizni qoplash imkoniyatimiz paydo bo'ladi. Buni ta'minlaymiz va shunday vazifa bizga qo'yilgan. Agarda bunaqa vazifani birinchidan qo'yilgan vazifani bajara olmasak, bu men o'ylaymanki, ishlashga bu nafaqat men, o'sha tizimimizdagi barcha mas'ullar bu ishlashga noloyiqmiz deb o'ylayman. Bugungi kunda chiroq o'chmaydigan biror shahar yoki qishloqni topish amri mahol. Kuni kecha Navoiy viloyatidagi 5 ta hudud ma'lum muddatga chiroqsiz qoldi. Rasmiylar odatdagidek elektr uzilishlarida noqulay ob-havoni ayblash orqali vaziyatdan chiqishga urindi. Ayni damda viloyatimizga kirib kelgan noqulay ob-havo sabab bir qator hududlarimizda avariyali uchishlar yuzaga kelmoqda. Bu kadrlar Samarqand shahrida olingan. Eshitayotganingiz ovozlar bozorga o'rnatilgan son sanoqsiz dvijoklar ovozlari. Bu ko'rinishni O'zbekistonning bugungi energetik vaziyati manzarasining asl basharasi deyish mumkin. Samarqand Siyob savdo unitar korxonasi 17 noyabrdan beri elektrdan uzib qo'yilgan. Svet yo'q, dvijoklarni yo'qib, hamma garang qilgan o'zi boshlar o'g'irib ketyapti. Svetni bo'rib olib kimatga jalbaqsa agar, svet nima uchun o'chirgan desak, svet bozordan qarzdor deyapti. Ko'rsin, kelsin, hatto bu do'konni ko'rsin, kimni qarzi bor, yopsin do'konni, pulni bersin. Bizlar pastga savdo qilamiz, dvijokdan vabshe bezorimiz chiqib ketdi. Hududiy elektr tarmoqlari idorasi muammoni hal qilish o'rniga vaj ko'rsatish bilan vaziyatdan chiqishga harakat qilmoqda. Elektr jihozlariga xizmat ko'rsatuvchi shaxslarning ro'yxati Samarqand shahar elektr ta'minoti tezkor chiqish brigada guruhiga taqdim etilmagan. Shu sababli ushbu transformator punktini ta'mirlab ishga tushirish uchun iste'molchi va Samarqand shahar elektr ta'minoti o'rtasida tuzilgan shartnomaga ega bo'lish kerak. Bitta shartnomani tuzishga 3 oy vaqt kamlik qilyapti shekilli. Noyabr oyidan beri elektr muammosi hal bo'lishiga umid qilib charchagan bozorchilarning yagona xaloskori yana o'sha dvijok bo'lib qolmoqda. Yana hukumat choralariga qaytsak. Poytaxt ob-havosini yaxshilash uchun Toshkent shahridagi jamoat transportlarini elektr va gazga o'tkazish rejalanmoqda. Ayni paytda metan gaz taqchilligida muammo barham topganicha yo'q. Hukumatning bu boradagi palapartish qarorlari amalda biror natija berganicha yo'q. Har doim birinchi ochilat, har sovuq tushganda gaz yetishmaydi. Bunda ertalab 6 dan keyin abit 12 gacha o'tgan gaz ololmay ketamiz. Havo issiq bo'lsa ham chaqvo. Endi vaziyat juda og'ir. Gaz yo'q, gaz bo'lganiga texnikalar yurmaydi. Aholining 90% tirikchilik texnika bilan. Men o'zim taksistman. Har kuni shu ahvol, abitgacha gazga navbat turamiz. Benzin qoplamaydi, yo'lovchilar qoplamaydi, narxni ko'tarsak iloji yo'q da, chorasi yo'q da bu narsani. Metanni bir munchalik probka qilmasin. Kun bo'yi bersa, kechqurun yopib qo'ysa. Kechasi kecha soat 2 da kelyotib ololmay ketdim. Men bugun hozir keldim. E'tibor bo'lmaydi. Yo, gazni joyiga qo'yib berish kerak-da. Metan zapravkalarimizni ochib, shuncha xalqimiz mana kechadan beri yotganlarni ko'rdi, navbatga turib. Kechasi kelib, ertalab mana navbatiga kelib turibdi. Shularni bir tartibga solish kerak-da.
Yani talep kopuyken ne ki? Yani bundan hem ağır ahvallaki çürürdü. Var mı? Ağırlaşırdı. Gaz. Gazdan böyle de gel. Şey hemen ağırlaşırdı. Maşam yürüsün, iyi de faydalanırsın. Halk kinal vakti, soğuk çürürdü. Halkına ulaş gidiyor o gün. Hiç kaçın yakışılamaydı. Bu duruş mu dedi gelmesin? Bu ahval bu senekin arka tapışı değil mesela. Yaşlamak üzere kolay, nasıl bursa. Efirde Zimiston uz haberleri dasturumuz devam etadi. Senatın is gaz bo'yicha muammolarini ko'targaniga ro'parosa 3 oy bo'ldi. Senat muammoni aytdi-yu, unutdi aftidan. 3 oyda o'nlab qurbon berildi. Biroq muammo yechimi borasida biror jiddiy ish qilingani ko'zga tashlanmadi. Senat raisi Tanzila Norboyeva London ko'chalarini sayr qilarkan Marg'ilonda bir oilaning bir emas 6 a'zosi is gazidan o'ldi. 26 yanvardagi ushbu hodisada Marg'ilon shahrining Vatan mahallasida yashagan 57 yaşar erkek ve onun 54 yaşar hatını, onların 30 yaşar kızı hem de 3 nabirası halok buldu. Nurg'ak go'daklarning is gazidan o'lishi joriy qishdagi ilk holat emas. 18 dekabr kuni Samarqandda bir oilaning 5 a'zosi is gazidan o'lgan. Qurbonlar er-xotin ve ularning chaqaloq o'g'li hem de 4 ve 9 yoshdagi qizlari edi. 15 dekabr kuni Farg'ona, Namangan ve Qoraqalpog'istonda 3 oilaning 12 a'zosi is gazidan halok bo'lgan edi. Is gazi balosidan har qishda o'nlab oila tak tugi bilan yo'q bo'lib ketmoqda. So'nggi 4 yildagi qurbonlar soni 421 kishini tashkil qiladi. Bu raqamlarga joriy qishdagi qurbonlar kiritilmagan. 31 oktyabr kuni Oliy Majlis Senatida is gazi bilan bog'liq noxush holatlarning oldini olish borasida yaxlit normativ huquqiy hujjat yo'qligi va bu borada vakolatli davlat organi aniq belgilanmagani tanqid qilingan. Kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida yo'l xaritasi tuzilib, 2 oy muddatda aholi o'rtasida is gazidan zaharlanish holatlarining oldini olishga oid qonunchilik hujjatlarini takomillashtirish rejalangan edi. Oradan esa 3 oy o'tdi. Qurbonlar soni ko'payotganiga qaraganda hozircha bu borada biror ijobiy o'zgarish qilinmagan. Is gazi xavfini sezsangiz 10-50 yoki 102 qisqa raqamlari orqali xabar berishingizni so'raymiz. Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqarolarni texnika xavfsizlik choralariga amal qilish haqida ogohlantirib keladi. Ammo bu kabi holatlarda fuqarolarga tovon to'lash yoki moddiy yordam ko'rsatish ko'zda tutilmagan. Is gazi sabab yaqinlaridan ayrilganlar dodini birov eshitmaydi ham. Ozodlik o'zbekistonliklarning energetik buhronga oid vaziyat aks etgan xabarlarini Zimiston uz blogiga jamlamoqda. Siz yashayotgan hududda vaziyat qanday? Qanday qishlayapsiz? Gaz va svet bormi? Xabarlaringizni Ozodlikka Telegram orqali Ozod News manziliga yo'llang. Vaziyatni birgalikda kuzatamiz.